Assalomu alaykum hurmatli podpiskchilar, sizlarga hozir zo'r maslahatlar berib o'tib ketaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirasizlar. Mana shu mashinani biz serozni navrot qilganmiz. Nimalar qilish kerak? Yangi mashinaga qani ketdi, sizlar bilan tanishamiz. Birinchi o'chirtda mezgar qo'yildi. İşte, bu hamma mashinaga qo'yilishi kerak. Yangi mashinalarga, xo'p, amerikanki qo'ysanglar vidini shunaqa ochib qo'yadi. Ko'rasizlarmi turishini? O'zi bu qora mashina o'zashchi moda bo'lib ketdi o'zi oxirgi payt. Keyin buni ustiga branirovka qilganmiz. Xo'p, kapot, krilo, fara, bamperlari polni branirovka bo'lgan. Keyin mashinamizda to'liq polirovka, keramika bo'lgan. Ko'rasizlarmi mashinani ochilganini? Vidini qaranglar. Yaltillab turibdi bor-ku. Gap bo'lishi mumkin emas. Keramika polirovkadan keyin mashina serozni o'zgaradi. Keyin tonirovka qilingan, kurgoy tonirovka qilganmiz. Shu yaxshi tonirovkadan Lumar Art tonirovkasidan urilgan, oldiga 50 litrli, orqasi 100, kurgoy buyog'i 100 urilgan. Xo'p, orqasiga har doimgidek shu optra fara qo'yilgan. Unda xolasa stoykalarga gilansi qo'yilgan. Salonni ko'rasizlarmi? Saloni ham serozni o'zgargan. Birinchi o'chirtda ikkita bamperdan tashqari polli mashinamizda kurgoy 4 slo'yli shumizolyatsiya bo'lgan. Xudo xolosa mashinani ichida tiqqa etgan dosh yo'q. Hada o'ylarigacha o'zgartirdik mashinani. Opa, mana. Saloniga bitta baho berasizlar endi. Juda ham skromniy narsa qilingan, bachkanali yo'q bo'ldi. Bir chekkadan sanab o'taman. Hozir nimalar qo'yildi, nimalar qilindi bu mashinaga. Salonlari laminatsiya bo'ldi. Juda ham kerakli narsa. Yangi mashinaga chexol qilindi. Bu ham kerak. Mana qaranglar, chexolni qaranglar. E'tibor beringlar. Juda ham chiroyli dizaynni qilingan. Hozirgi ayni paytda trendga chiqqan chexollardan qilingan, koreyski materiallardan qilingan, 1 yil garantiyalari bor, chaksisasi gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, rul taqildi, Malibu bar taqildi, salon shina qilindi. Xo'p, yana nimalar qilindi? Ferum knopkalar qo'yildi, kamera qo'yildi, 275 000 neon lamp qo'yildi, fotosvetkalar qilindi salonlar. Xo'p. Bitta baho beringlar, keyin mana Star Stop, Caribbean. Yana nima kerak? Pulut qo'yildi, hamma narsa bor. Mashina komfort, yurishlari vashi kopto bo'ldi. Yangi mashinani ozgina joski bo'ladi o'zi. Undan ham zo'r bo'ldi. Orqa amortizatorlari loqillagan dovushlari chiqardi. Hammasini o'chirdik. Hatto oylargacha qilindi mashina. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda xrom kulchatorlar ham qilingan. Nimagaki bu abagrevga qilib berganmiz. Buni holdga qilingan, shu qorda yurish uchun. Keyin mana bu yerda qaradanlarni ham ko'rasizlar. Diyani bo'lgan. Shuna knopkalari qo'yilgan, ishlayapti. Mana tortdi, podsvetkasiga bitta baho beramiz. Xullas, o'zingizlar bitta bahosini beringlar endi bu mashinaga. Ishimizni ko'rdinglar, bahosini o'zingizlar berasizlar. Kimga shunaqa serozning avrozda qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol uzoqda tilinga murojaat qilsanglar bo'ladi. O'zimizga olib kelasizlar, hamma xizmatlarimiz shu yerda, shu yerda ishingiz hal bo'ladi. Hammaga rahmat, bizani qo'llab-quvvatlagan okukalarga, podpischilarimizga addushi rahmat aytib qolaman shaxsan o'zim. Hammaga rahmat yana bir bor, addushi.